Erta sahardan ibodatlarimizni qilib olib, sog'liqqa foydali bo'lgan smuzimizni tayyorlab ichib oldik. Oxirgi kunlar Fotima Zuhra juda ham bandligidan uyqu nimaligini unutishgan. Bugun ham kechagi kunimizni davomini ettiramiz. Sog'lig'imizga e'tibor bergan holda kolлагenlarni ichishni qoldirmayapmiz. Erta tonggacha mazza qilib dars qildik, keyin esa o'qish tomon yo'l oldik. Hayot insonga vaqtincha berilgan omonat, ilm esa uni mazmunli yashash uchun berilgan nurdir. Bu nurni qabrigacha izlash esa aql egalariga xos fazilat deb bilamiz. Shuning uchun qanchalik charchab bedor tunlarni o'tkazsak ham to'xtab qolish bizga yarashmaydi. Chunki ilm yo'li og'ir bo'lsa-da, uning samarasi abadiy bo'lishiga ishonamiz. 6 soatli darsimizdan keyin qornimiz ochib ketdi. Tezda universitet ichidagi kafega kirib, qornimizni to'ydirib, yana keyingi darslarga kirib ketdik. Qayerga bormaylik, har doim barchaning e'tiborida bo'lamiz. Ko'rgan odam salomlashib ketadi. Allohning nazari tushgan bandalari bo'lganimizga ming shukr. Alhamdulillah. Oldingi hafta topshirgan imtihon javoblarimiz chiqdi. Professorimiz ikkalamizning javoblarimiz bir xilligidan hayron qolib lol qoldilar. Kosmetika biznesimiz borligini xabardormisiz? O'qishdan keyin tezda uyga borib, zakazlarni tayyorlab, kargoga topshirib oldik. Qornimiz juda ham ochib ketdi. Keyin esa o'zimiz yoqtirgan Vodiy oshxonasidan mazali osh zakaz qilib, mazza qilib yeb oldik. Undan keyin yuz parvarishimizni qilib olib, dam oldik. Sizga ham original koreyskiy kosmetika kerak bo'lsa, bemalol zakaz berishingiz mumkin.